Kaşkadaryo. Ton. Behruz 3 oy yozni oilasi bilan qishloqdagi tengdoshlari kabi oq qishloqdagi tepalikda qo'y boqib o'tkazadi. Tur, bo'yla aytish kerak. Bu yerlarda gaz va svet tushunchalari mutlaqo begona. Behruz qo'shni aylab o'tib ketgan uloqchasining oyoqlarini yechmoqda. Odatda qo'shnilar begona qo'y qo'zilarni o'z yerlarida tutib olsa, oyoqlarini bog'lab qo'yadi. Thank you.
qizning akasi qo'ylarini dalaga olib chiqquncha u onasi bilan uyda qolib, qo'y tezaklarini, ya'ni qiylarini yelaydi. Bu ko'rib turganingiz qo'y qorasidagi qiylar. Behruzlarning oilasi qishda uni yoqib isinadi. Ortiqchasini esa sotadi. Ular yarim kun tergan tezaklarini eshakka ortib uyga yeltadi. Tezakdan topilgan pullar ham shaharda shartnoma asosida o'qiyotgan akalarga jo'natiladi. Hop. Paske kartesini buldu. Buyur. Koy verdiyse. Hop, gitti yandı. Ten. Kart. Ten tatlısın. Kim yaptı? Teyim mektul kuan. Ular yaqinlarining ham qo'ylarini boqib berib, pulini shaharda o'qiyotgan akalariga yuboradi. Yamoq kiyim kiyib, tezak ko'targan yelkalarga bir kun shamol tegishiga ishonadilar. Qishloq bolalarining deyarli har kungi odati yumushi bu. Hey, what happened?
Gel et onun cevabı var. Gel et. Boş vaqtida tuproqqa qorishib, koptok deb aytgan qishloqning g'ayratli bolalari ko'nglida qachonlardir shaharga borib, katta odam bo'lish orzusi yotadi. Oylab chumulmay yurgan bu bolalarga kiyim almashtirish ham ba'zan oylarga cho'ziladi. Yangi kiyim kechga xohish bo'lsa-da ko'pincha imkon yo'q. Quyosh chiqmasdan tongda turasan va quyosh botib qorong'u tushavergach suruv haydab uyga qaytasan. Almış.